Piterda reyd natijasida 200 dan ko'p bez dokument yurgan mehnat muhojirlar qo'lga olindi. Obninskda Georgiyevska lentalik bayrog'ini oyog'i bilan bosganlarni Rossiya fuqaroligidan mahrum qilishmoqchi. Elektrostaldagi Wildberries skladida katta reyd bo'lib o'tdi. Maktabga kira olmagan mehnat muhojirlarning bolajonlarining soni ko'payib kelmoqda. Rasmiy ma'lumot. Rossiyada FSK qurilish idorasining rahbari mehnat muhojirlarini ish tanlash huquqidan mahrum qilish taklifi bilan chiqdi. Korolyovda Qirg'iziston fuqaroni metroda urgan shaxslar ustidan sud boshlandi. Piterda 15 yasharlik nogiron o'smirni zo'rlagan O'zbekiston fuqarosi qo'lga olindi. Kazanda o'zining Telegram'iga shahada rasmini qo'ygan Tojikiston fuqarosi qo'lga olindi. Yugrani o'zbeklarni vadani degan deputat ishdan olindi. Rossiyaning Dumasida Sudimizga ega bo'lgan shaxslarga patent bermaslik haqida taklif kiritishdi. Dumada mehnat muhojirlarga davlatdan beriladigan to'lovlarni yo'q qilish haqida taklif kiritildi. Понял? Я вернулся, понял, мне этот тротуар, мне похуй, я по дороге хожу. Стоять, нахуй, это Virginia, здесь не канает, блядь. Birinchi yangilik Piterdan keldi. Bu yerda yil boshidan eng bir katta reyd bo'lib o'tdi. Bu reyd birinchi bo'lib shu taksi, dostavka, kuryerlik va boshqa sohalarda ishlayotgan mehnat muhojirlariga nisbatan tashkil etilgan. Reyd natijasida 200 ta chet el fuqaroga nisbatan ma'muriy protokollar tuzilgan va 30 tasiga nisbatan vidvoreniya qo'llangan. Reydda nafaqat MVD, balki kinologlar xizmati, FSB, Rosgvardiya va GAI xodimlari ham ishtirok etgan. Rasmiy ma'lumot bo'yicha 1-iyulgacha Piterda reydlar davom etadi. Shuning uchun meni Piterdan ko'rayotganlar bor bo'lsa, o'zingizni ehtiyot qilinglar, hujjatlaringizni tartibga keltiringlar. Keyingi yangilik Kalujskiy oblastdan keldi. Bu yerda o'tgan oy bir video tarqab ketdi. Aynan Obninskda shu voyaga yetmagan o'smirlar Rossiyaning shu Georgiyevskiy lentalik bayrog'ini oyoqlari bilan bosishmoqda. Bu video millatchilarning Telegram kanallarida tarqab ketdi va Rossiyaning tergov qo'mitasining rahbari Bastrikin bu holatni alohida nazoratga oldi. Va mana hozirgi rasmiy ma'lumot bo'yicha bu o'smirlarning ota-onasini Rossiya fuqaroligidan mahrum qilishga qaratilgan harakatlar boshlangan. Albatta, bunday harakatlarni juda ham xunuk desak bo'ladi va mening fikrim bo'yicha bu yerda shu ota-onalarni ham ma'muriy javobgarlikka tortsa bo'ladi. Ненадлежащее воспитание несовершеннолетних qilib, shu moddalar bilan shtraf qilsa bo'ladi. Lekin Rossiya fuqaroligidan mahrum qilish, mening fikrim bo'yicha bu bugungi Rossiya qonunchiligiga qarshi harakatlar deb o'ylayman. Lekin hammamiz siyosatni ko'rib turibmiz. Biz bu vaziyatni alohida kuzatib